tarmoqlanuvchi dasturlarni yozishda davom etamiz. Hammaga salom, men Botir. Bugun Python dasturlash tilida 8-dasturimizni yozib ko'ramiz. Tarmoqlanuvchi dasturlashdan boshlang'ich bilimlarni olgan edik. Endi bu bo'limni yana imkoniyatlarini ko'ramiz. Tarmoqlanishni amalga oshirishda shart beriladi va shu shart bajarilsa, turli xil amallar bajariladi. Shartlarni if operatoridan foydalanib yozdik. Bunda shart berildi va bir vaqtni o'zida faqatgina bitta shart bajarildi. Shunaqa vaziyatlar keladiki, bir vaqtni o'zida bir nechta shartlarni tekshirish kerak bo'ladi. Misol uchun telefon raqamingizga pul tashlash uchun turli xil ilovalar bor. Agar pulni kiritsangiz, bu jarayon tekshiriladi. Birinchi, ma'lumot raqam yoki raqam emasligi va uni manfiy son emasligi va limitdan o'tib ketmagan holda to'lovni qilayotganligi tekshiriladi. E'tibor bersangiz, har bir jarayonda va degan so'zni ishlatdim. Agar kiritilgan ma'lumot raqam bo'lsa true va manfiy bo'lmasa true, limitdan oshib ketmasa true, natija ham true. Bu degani shart bajarildi va to'lovni amalga oshirish mumkin degani. Bu yerda true, ya'ni rost birga teng va kalit so'zi esa ko'paytirish ma'nosida kelmoqda. Sababi, agar birgina shart ham bajarilmasa, misol uchun limitdan oshib ketsa, shart bajarilmaydi va xatolik qaytariladi. Bu esa 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun bu holatni 1 ko'paytirilgan 0 deyish mumkin. Yoki shart bajarilishini esa 1 ko'paytirilgan 1 deyishimiz mumkin. Keling endi buni dasturda ko'ramiz. Sublime Text dasturini ishga tushiramiz. Yangi fayl ochib olamiz. Faylimizning nomini 8 dars deb nomlaymiz. Birinchi o'rinda kiritiladigan summani kiritamiz. Misol uchun summani kiriting deymiz input orqali. Birinchi bajariladigan shart bu kiritilgan ma'lumot raqam ekanligini tekshirish. Is digit deyiladi. Is digit orqali kiritilgan ma'lumot raqam yoki raqam, ya'ni son yoki son emasligini bildirib beradi. Va bundan keyin end kalit so'zini qo'yamiz, ya'ni bu va degan ma'noda keladi. Bundan so'ng shart beramiz. Agar ma'lumotimiz 0 dan katta bo'lsa, ya'ni manfiy bo'lmasa va yana va deymiz. Keyin esa limitdan oshib ketmasa. Ketmasa xabar chiqaramiz, tashakkur deb. E'tibor bersangiz, bir vaqtni o'zida 3 shartni bajardik va kalit so'zi orqali bu Pythonda end nomli kalit so'zga bog'langan. Agar shartlar bajarilmasa, birginasi ham bajarilmasa, xatolik bor degan xabarni chiqaramiz. Dasturni saqlab endi ishlatib ko'ramiz. Buning uchun CMD ni ishga tushiramiz. Python deb ushbu dasturimizni ishlatamiz. Python dasturimiz turgan joy Python darsni ichida va 8 darsda kiritamiz ma'lumotni. Misol uchun 5000 tashakkur deb chiqarib beradi. Yoki boshqa ma'lumot kiritamiz, xato ma'lumot kiritamiz. Limitdan oshib ketishi xatolik bor. Chunki birgina shart ham bajarilmadi. Summani kiriting. Misol uchun manfiy son. Orasidan bir donagina shart bajarilsa, bajarilmasa ham ushbu holat demak false qiymatini oladi. Bundan tashqari shartlar bilan ishlashda yana bir qulay operator bor. U va'ga o'xshab ketadi, faqatgina uni vazifasi sal boshqacharoq. Uni nomi or deyiladi. Misol uchun ko'plab dasturlarda uchratib turamiz, ism yoki familiyangizni kiriting deydi. Ikkita ma'lumotdan birini kiritsak ham dastur ishlashda davom etadi. Ya'ni bu u yoki bu shart bajarilsa degan ma'noda keladi. Buni nomi yoki. Buni Pythonda or deb nomlanadi. Quyidagicha amalga oshiriladi. If deyiladi. Agar ism kiritilsa yoki, demak or, familiya kiritilgan bo'lsa, ikkita shartdan biri bajarilsa, demak xabar chiqaramiz, tashakkur deb. Tashakkur deymiz. Agar ikkitasi ham kiritilmagan bo'lsa, aks holda xatolik bor degan xabarni chiqaramiz, ya'ni ism yoki familiyangizni kiriting deymiz. Endi mana shu holatni dasturda tekshirib ko'ramiz. Ismingizni kiriting,
familiyangizni kiriting. İkisi holatda ham enterni bosib o'tkazib yuboraman ve demek bizga xatolikni chiqarib beradi. Endi xuddi shu jarayonni boshqacha amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni endi familiyani kiritamiz. Ziyatov deb yozamiz. Tashakkur. İsmini kiritmasak ham dasturimiz ishladi. Ya'ni u shartlardan birginasi bajarilsagina, birginasi bajarilsa ham ishlab ketadi. Bu yerda or plus vazifasini bajarib kelmoqda. Ya'ni shartlarni ichida hech bo'lmaganda bittasi bajarilsa ham dasturni sharti bajariladi. Misol uchun ism kiritilmadi, bu 0 degan ma'noda, or esa plus, familiya esa 1. Ya'ni familiya kiritildi. 0 ga 1 ni qo'shsak 1 va shart bajarildi. Mana bu holat or bilan ishlash. Bundan tashqari if bilan ishlashda ichma-ich murakkab holatlar ham keladi. Bunda bir ifni ichida yana bir boshqa iflarni ishlatish mumkin. Bularni asta-sekin dasturlarda ko'rib boramiz. Endi esa 8-inchi dasturimizni yozamiz. 1dan 10 gacha bo'lgan sonlar kiritiladi. Kiritilgan sonlarni so'zlar orqali ifodalash kerak. Buni hattoki murakkablashtirib biz 30 gacha bo'lgan sonlarni orasidan ham qilishimiz mumkin. Ya'ni biz shartni o'zgartirishimiz ham mumkin. Keling, 1dan 10 gacha emas, balki 30 gacha ham qilamiz. Birinchi o'rinda son kiritamiz. Input orqali kiritib olamiz. 1dan 30 gacha bo'lgan sonni kiriting deymiz. Va endi shartni berishni boshlaymiz. Birinchi o'rinda ushbu kiritilgan ma'lumot raqamligini tekshiramiz. Agar raqam bo'lsa, dastur ishlashda davom etsin. Son, demak, buni son holatiga o'tkazib olamiz. Keyin esa agar kiritilgan son 0 dan katta bo'lsa va 30 dan kichik bo'lsa, ishlashda davom etsin. Qoldiq olamiz. Ya'ni 30 gacha bo'lgan sonlar ikki xonali ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ani birlar xonasini aniqlab olamiz. Uni 10 ga qoldiq bo'lish orqali. Letterda esa biz so'zlarni yig'ib boramiz. Agar qoldiq, ya'ni birlar xonasi 1 ga teng bo'lsa, buni so'zda qanday yozamiz? Letter teng bo'lsin 1 ga. Agar 2 ga teng bo'lsa, bu 2, ya'ni har birini alohida qilib to 9 gacha bo'lgan vaziyatni xuddi shu tartibda yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Buni kompyuterga biz tushuntirib qo'yamiz. Demak, 3, 4, 5 larni barchasini oldindan berib qo'yamiz. Demak, 4 ga bo'lsa 4, bundan keyin esa agar demak 5, bundan so'ng 6 ni ham beramiz. 6 ni tenglashtirib beramiz. Demak, bu yerda 9-inchi, demak, oxirgi raqamni yozamiz. 9 deymiz. Endi natijani chiqarib, tekshirib ko'ramiz. Keling, letterni chiqaramiz. Biz kiritgan sonni chiqarish uchun birinchi shart bajarilmasa, ya'ni son bajarilmasa 30 dan katta yoki demak, son 0 dan bo'lsa, bunda xatolik bo'lishi mumkin. Degan ma'noda 1dan 30 gacha bo'lgan sonlardan birini kiritishingiz kerak deymiz. Va yana bitta xatolik bo'lishi mumkin. Bu esa demak, u raqam kiritilmasa son kiritish kerak deb xabar chiqaramiz. Endi dasturni ishlatib ko'ramiz. Misol uchun 5. Mana 5 degan xabarni chiqarib berdi. Endi 9 yozamiz. Mana 9 raqamini chiqarib berdi. Yoki 15 deymiz. 5 chiqdi. 10 esa chiqmadi. Buni qanday amalga oshiramiz? Buning uchun demak, birinchi o'rinda 10 ligini tekshiramiz. Yozamiz. Son agar 9 dan katta bo'lib 20 dan kichik bo'lsa, bu demak 10 degani, ya'ni 10 ga teng degan ma'noda. 20 ni ham xuddi shu shaklda qilishimiz mumkin. Agar son 19 dan katta bo'lsa va 30 dan kichik bo'lsa, bu 20 lar qatoriga kiritishimiz mumkin. Letter teng 20 deymiz. Va endi dasturni ishlatib ko'ramiz. 15. Mana 15 faqatgina probel qo'yibmiz. Probel qo'ysak, bir-biriga yopishib qolmaydi. Dasturni ishlatib ko'ramiz. 15. Mana 15 deb yozdi.
23. Demak 3 chiqdi, lekin 20 chiqqani yo'q. Buni qanday amalga oshiramiz? Demak, qayta tekshirib ko'rishimiz kerak. Demak, misol 19 deymiz. 19 chiqdi. Endi 21. 1 chiqdi, lekin 20 degan so'z ushbu shart bajarilmayapti, chunki bu yerda bitta ikkita tenglik qolib ketgan ekan. Qayta tekshiramiz. Mana 21 soni ham chiqdi. 1 dan 30 gacha bo'lgan raqamdan misol yana kiritamiz, 17. 17 ni chiqarib berdi. Mana bu bizning 8-chi dasturimiz. Iflarni murakkab hollarda ishlatishni o'rgandik. Ifni yanada yaxshi tushunish uchun siz ham ushbu dasturlarni o'zingizda yozib ko'ring. Endi esa topshiriq. Dasturga biror harf kiritiladi. Kiritilgan harf unli yoki undoshligini aniqlovchi dastur tuzing. Agar bunday harf alfabetda bo'lmasa, bu haqida ma'lumot chiqaring. Biz esa yurishda davom etamiz.